4,5 sotix uchastok Totor mahallada azizlar. Tayyor uchastok, fasadi 10,5 metr, uzunligi 45 metr. Tashqarida ayvonlar, fasadlari chiroyli, ko'chada зеленый zonalar qilingan. Darvozaxona, darvozaxonamizga zal, zaldan boshlaymiz va qolgan komplekti peshkada solingan. Obzorimizni zaldan boshlaymiz azizlar. Ketdik. Tayyor uchastok azizlar, yevro remontdan yaqinga o'tgan. Ketdik, boshlaymiz. Katta hovli azizlar va наружный hojatxona. Mana bu yerga bitta hojatxona va ikkinchi komplekt uchastkamiz ikkita komplektdan iborat. Mehmonxona qismi, darvozaxona va to'rtta yashash xonasi. Chiroyli ayvonlar, karavotlar azizlar, зеленый zona, podvali ham mavjud. Mana bu qismi to'liq podval qilingan. Podvalga kelinglar. Котельный mana bu yerga isitish tizimi. Katta podval. Высокопотолочный podval ekan, to'liq podval. Mana bu yerga sanab bo'ladi 1 2 3 4 va va oshxona azizlar, mebellari bor, ana o'tirib choy ichadigan zonalari bor, ayollarimizni joyi qulay va ana bu yerga oshxonadan azizlar polni ko'rinish, hovli ko'rinish, tapchanlar, ayvonlar qilingan va kirib kelish darvozaxona ham hatto ko'rinib turibdi. Oshxona obzori juda ham. Asosiysi gaz bor azizlar.